Jasurbek, men kanalingizni ko'p kuzataman uka. Menga yaxshi sovliqlardan chiqarsan, yaxshi sovliqlardan bo'lsa olardim degan obunachilarimiz uchun haqiqiy toza kashtan sovliqlardan yetib keldi akalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Jasurbek uz kanalining ashaddiy obunachilar va YouTube foydalanuvchilar. Va mana shunday toza kashtan Hisori tojik porada sovliq ishqibozlar. Akalar, bugun bir partiya video qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, kanalga yangi mehmonlar bo'lsa, bittadan like bosib, obuna bo'lish tugmachasini ham bosib qo'yinglar, kanalni yo'qotib qo'ymaslik uchun. Mana shunaqa sovliqlardan tez-tez chiqarib turamiz. SMSlarda sizlarga ham borib turadi akalar. O'ta go'zallaridan kelgan videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Qo'ldan kelganicha bor ma'lumotini beraveramiz akalar. Tayyor bo'lsalarimiz videoni boshladik. Ko'ringlar, hurmatli obunachilar, tozalaridan yetib keldi. Mana toza kashtan simjun, mana yuzlarini qaranglar, mashalloh. Rosa boqib qo'zilar akalar. Bitta qo'chqorni kuzda avgustda qo'shib qo'yib, qo'l bola qilib, o'zidan ko'paytirib olib yuraman degan obunachilarimiz uchun mana bitta hammasi bitta qo'ra akalar mana. Akalar, biz syomkalarimizni Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. O'zimizni xonadonda o'zimizni sovliqlarni YouTube tarmog'iga joylayapmiz. Qo'zi sovliqlar akalar bular. Bugun hafta kuniga dushanba, 2025-yil, sanamiz 16 iyun. Akalar, mana tozalardan yetib keldi. Bo'y bastlariga kelsak, bo'y bastlari 70 плюс минус kelaverasizlar akalar. Yosh oyligi 5-6 oylik atrofida. Mana. Kuziga bitta qo'chqor qo'shib qo'ysangiz, bemalol bo'laveradi akalar. Ko'ringlar. Toza kashtan qo'zilar. Akalar, xudo xohlasa narxi arzon bo'ladi. Narxi ko'rganlaringga arziydi. Narxi o'ta arzon bo'ladi. Unaqa 28, 27 unaqa narxlar yo'q akalar, mana ko'ringlar. O'ta udorlaridan mana. Hammasi sovliq, toza kashtan sovliq. Bitta bitta mana o'tsin, ko'ringlar mana. Akalar, oldindan aytib qo'yay, videoda so'zda ata kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qo'zilar o'ta go'zal. Bu narxi hammasini bir joyda olaman degan obunachimiz 2 million 600 ming so'mdan доставка si ichida yetkazib olib borib beriladi. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol aloqa chiqa olasizlar akalar. Akalar, hammalaring chorvalaringga Alloh taolo baraka bersin, ishlaringga rivoj. Bemalol aloqa chiqaveringlar. Soni 14 dona toza sovliqlar. Aloqa chiqaverasizlar yoqqan bo'lsa, birorta singan chiqqan bo'shgani yo'q. Aloqa chiqaverasizlar. Ko'ringlar. Aloqa chiqaverasizlar. Yoqqan bo'lsa, bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib aloqa chiqaverasizlar.